assalomu alaykum aziz o'quvchilar mana bugun biz sizlar bilan yigirmanchi darsni birinchi qismini boshlaymiz yangi so'zlar bilan boshlaymiz odatdagidek demak birinchi yangi so'zimiz yohang yohang ya'ni sayohat. Kioncu. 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 Kioncu bu sayohat kongju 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 bu shaharni nomi joyni nomi donada donada ketmoq tashlab ketmoq biron narsani keyingisi chulbarada chulbarhada demak jo'nab ketmoq biror joydan keyingi so'zimiz manta manta ko'p chang chang deraza oldingi darslarimizda biz sizlar bilan o'tganmiz changmun degani ham deraza degani chang degani ham deraza pak pak demak bu tashqari degani san san demak tog' ko'ngan ko'ng hang konghang, konghang deb yoziladi lekin koreyslarni o'zi talaffuz qilayotgan paytda kongang deb talaffuz qilishadi kongang xan o'qishmaydi ko'ngang pusan pusan demak koreyadagi eng katta shaharlardan biri piengi piyengi ya'ni samolyot kimpo koan kimpo bu shahar joyining nomi Kongang aeroport demak kimpo aeroportda kimpokon demak aziz o'quvchilar endi talaffuzga o'tamiz talaffuz ham juda yam muhim chunki ba'zi o'quvchilarimiz ushbu holatda qiynalishadi shuning uchun talaffuzga ham e'tibor berishga harakat qildik ushbu darsda Tochak chak demak tez gapirgan yoki tez o'qigan paytimizda bu k harf bilan h harfi ikkalasi k tovushini beradi ya'ni tochak cha idan o'tganmiz p harfi n harfidan oldin m o'qiladi simnida tocha ke simnida tocha keyingi so'zimiz Changpakke san. demak bu yerda asosan biz sizlar bilan ikkita k harfiga e'tibor beramiz ikkita k ikkita unlini o'rtasida kelgan paytda ham ikkita k o'qiladi agar so'zning oxirida kelsa oddiygina bitta k o'qiladi demakikkita unlini o'rtasida kelyapti demak bu yerda ikkita kov o'qiladi chang pakke san chang pakke pakke san demak taaffuz ham tushunarli aziz o'quvchilar endi grammatikani boshlaymiz borgan sari grammatikamiz murakkablashib boryapti aziz o'quvchilar shuning uchun diqqatni jamlab e'tibor berishiglarni so'rab qolamiz demak verbni non demak fe'lning o'zagiga degani fe'l degani fe'lning o'zagiga nin qo'shilib keyin yana noun yozamiz ya'ni ot yozamiz demak bu nimani anglatadi ushbu nin qo'shimchamiz ilmiy tilda aytganda bu hozirgi zamon sifatdoshini yasaydigan qo'shimcha yoki soddaroq qilib aytadigan bo'lsak yotgan degan qo'shimcha ya'ni qilayotgan o'ynayotgan yeyotgan borayotgan yoki boradigan qatnaydigan yaxshi ko'radigan degan qo'shimchani beradi quyidagi gaplarda ko'rib o'tamiz yolshiye chulbal ha nin kechariltayo demak chulbarhada fe'lidan mana fe'lning o'zagiga nin qo'shimchasi qo'shilyapti demak tarjima qilib ko'ramiz endi buni soat o'nda chulbarhada degani jo'namoq jo'naydigan yoki jo'nayotgan kicharl poyezdni mindim yoki like, chiqdim poyezdga chiqdim demak soat o'nda jo'nayotgan poyezdga chiqdim keyin gapimiz hangugorul peunun haindri manayo demak korey tilini o'rganayotgan o'quvchilar yoki talabalar ko'pmi degan degani manayo demak korey tilini o'rganayotgan talabalar yoki o'quvchilar ko'pmi deb so'ragan paytda nin qo'shimchasi qo'shilyapti peuda fe'liga keyingi gapimiz chega hesaga chegatasaa demak men tanida de qatnamoq qatnaydigan yoki ya qatnayotgan firma shaharda joylashgan tushunarli a e degani da shaharda demak men qatnayotgan yoki qatnaydigan firma shaharda joylashgan demak aeroportga boradigan yoki borayotgan yoki ketadigan avtobus qayerda bor yoki qayerda joylashgan degani keyingi gapimiz bu men yaxshi ko'radigan yaxshi ko'radigan qo'shiq demak tushunarli aziz o'quvchilar degan yoki yotgan deb tarjima qilsak ham bo'ladi ushbu qo'shimchani qisqa qilib ilmiy tilda aytganda bu hozirgi zamon sifatdoshini yasovchi qo'shimcha hisoblanadi demak ushbu qo'shimchamiz tushunarli keyingi slaydimizda arim noto'g'ri fe'l ya'ni chiroyli go'zal degan ma'noni bildiradigan so'z oldingi darslarimizda ham sizlar bilan ko'rib o'tganmiz oxirgi fe'lni oxirgi harifi p bilan tugaydigan fe'llar yoki sifatlar bular hammasi noto'g'ri fe'llar hisoblanadi ushbu noto'g'ri fe'llar turiga kiruvchi to'rtta beshta sifatlarni o'tgan darslarda ko'rib o'tganmiz yana bu, bu darsda ham ko'rib o'tamiz demak ushbu noto'g'ri fe'limiz mana tuslanishinin oldin ko'rib o'taylik oddiy noaniq formasi arim dabta yoki arim dabsiida demak qoida chiqaramiz ushbu fe'lni o'zagidan keyin arim dabta arimdab o'zagi demak o'zagidan keyin undosh harf keladigan bo'lsa ushbu harfimiz o'zgarmasdan shunday qoladi agar ushbu p harfidan keyin unli harf keladigan bo'lsa ushbu p harfimiz u tovushiga o'zgaradi ya'ni mana arim ada o qo'shimchasi qo'shilyapti shuning uchun unli harf qo'shilgani uchun demak bu yerdagi p harfimiz u tovushiga o'zgaradi u harfiga o'zgaradi arim da vo noto'g'ri fe'l demak qolganlarni ko'rib o'tamiz mana arim dabko undosh harf bo'lgani uchun o'zgarmagan arim dabtiman undosh harf bo'lgani uchun o'zgarmagan demak unli harf kelgan mana arim da vo demak o'zgargan p tovushimiz u harfiga arim do demak bu yerda ham unli harif arimdonika arim dovoso demak bu yerda ham u o tovushi shuning uchun u harfiga o'zgargan arim dovoso demak gaplarda ko'rib o'tamiz sandri arim dabimida demak arim dabta fe'li sifati bu chiroyli go'zal degani demak tog'lar go'zal yoki chiroyli qo'hchi cham arim davoyo demak gul juda yam go'zal yoki judayam chiroyli umagi demak musiqa go'zal va yaxshi deyilyapti bu yerda tarjimada demak ushbu arim fe'lni tushundik chiroyli go'zal va tuslanishini ko'rib o'tdik demak keyingi sifatimiz chilgopta ushbu fe'limiz ham o'zagi pa bilan tugayotganligi uchun noto'g'ri fe'llar guruhiga kiradi Boyaga aytib o'tgan noto'g'ri fe'llar guruhimizga kiradi demak ushbu felimizni o'zbekcha tarjimasi inglizlar to enjoy deyapti lekin enjoy emas enjoy emas bu sifat bular fe'l bilan ifodalashyapti inglizlar lekin bu sifat bo'lgani uchun qiziqarli ajoyib yoqimli maroqli deb tarjima qilinadi 여행은 참 즐겁습니다. 데맥 yoying degani nima de dedik biz sizlar bilan sayr qilish sayr qilish juda ham qiziqarli yoki juda yam yoqimli degan. ojanin chilgavoz soyo kecha juda yam kecha yoqimli bo'ldi yoki qiziqarli bo'ldi kecha yaxshi bo'ldi deb tarjima qilsak ham bo'ladi demak vozsoyo o'tgan zamon qo'shimchasi ojanin chilovoz soyo demak ushbu sifatimiz ham oldingi arimdapta fe'li bilan sifati bilan bir xil holatda turlanadi tutlanadi demak chilgopchiman chilgobchilgobko chilgochianchilgovoychilgoni chilgovo demak qoidalar bir xil agar unli harf kelsa u tovushiga o'zgaradi agar undosh harf kelsa ushbu holatda shundog'cha qoladi undosh harf undosh harf undosh harf mana ko bu ham chimanda ch undosh harf demak unli harf unli harf unli harf demak aziz o'quvchilar <laughs> yigirmanchi <laughs> darsni birinchi qismi shuning bilan tamomlaymiz ushbu grammatik qoidalarimizni yodda saqlashinglarni iltimos qilamiz va shu grammatik <laughs> qoidamizga ko'proq gap tuzishinglarni maslahat beramiz keyingi darslarda ko'rishguncha xayr <laughs> sog' bo'linglar omon bo'linglar